Men hozir bo'ldi Hanafiyga qaytib hamma Hanafiy bo'lsin desam bo'lib qolmaydi hech qachon. Bu narsa noto'g'ri ham bo'ladi bu narsa. Bu birlikka olib kelmaydi u. Hanafiy mazhabini tutgan odam Alloh va uning rasuliga 100% ergashgan bo'ladimi? O'rtaga Hanafiy mazhabini tutgan odam Alloh va uning rasuliga 100% ergashgan bo'ladimi degan savol tashlandi. Ahli sunna va jamoa to'laligicha mana shunday e'tiqod qiladi. Bu birgina mening e'tiqodim emas. Agar buning aksi bo'lganida, tarix mobaynida birorta mazhabdan asar qolmagan bo'lardi. Halbuki ummat ulamolarining barchasi yo Hanafi, yo Maliki, yo Shofi, yo Hanbali bo'lgan. Shuningdek, bu mazhablar Qur'on va sunnatni to'g'ri anglashda bizga asos bo'ladigan qoidalardan tashkil topgan bo'lib, Qur'on va sunnatdagi ma'nolarni bizga bayon qilib beradi. Diqqat qilishimiz kerak bo'lgan joyi shundaki, biz bu dunyoda zon, ya'ni gumon tomon intilamiz. Mazhablarga ergashish zonning eng yuqori darajasi bo'lib, haqiqatga erishishda bizga yo'l ko'rsatadi. Biz Alloh taoloning huzuridagi yaqinni, ya'ni ochiq-oydin haqiqatni da'vo qilmaymiz. Biz zon tomon harakat qilamiz. Ishonch bilan aytamizki, hayoti davomida duch keladigan masalalarga yechim beradigan fiqhiy mazhabni lozim tutmagan kishining amali Allohning kitobi va Rasulullohning sunnatiga emas, balki havoi nafsga muvofiq bo'ladi. Fiqhiy mazhabga ergashadigan odam Qur'on va sunnatga to'g'ri fahm bilan ergashadi. Bundan boshqa toifalar, garchi da'volari Qur'on va sunnatga ergashish bo'lsa ham, ularning amallari havoi nafs ustiga barpo bo'ladi. Ularning bu holatini yurish-turishlari, qilayotgan amallaridan, e'tiqodlaridan ko'rib bilishimiz qiyin emas. Ular bu ummatning haqoratlovchilari bo'lib qolishgan. Birorta mazhabga ergashmaydigan kishining amali dinga faqat zarar olib keladi, xolos. O'zlari olib kelgan fikrlar bilan dinga zarar berishadi. Qani aytingchi, odamlar istiqomat qiladigan joyga yashirincha kirib borib, to'satdan o'zi bilan qo'shib, ularni ham portlatib yuborishni qanday tushunish mumkin? Bundaylar esa u yerdagi yashovchilarni o'ldirib, jannatga kiraman deb e'tiqod qiladi. Din biror odamni mana shunday e'tiqodga olib boradigan bo'lsa, bu qanday din bo'ldi? Bu qanday e'tiqod bo'ldi? Agar din ma'lum bir ko'rinish, ma'lum bir libosdangina iborat bo'lsa, masalan, shim kiygan odam kofirga chiqarilsa, yoki bunday buzuq tushunchalar ayol kishining mashina haydashini harom deyishga olib borsa, bunday fikrlarga olib boradigan fiqh qanday fiqh bo'ldi? Yana eng qizig'i, oradan hech qancha o'tmay, kechagina o'zlari harom degan narsalarni joiz deyishyapti. Bunga o'xshash holatlarni, dinni o'yinchoq qilishlarni ko'p eshityapmiz. Bu dinning qanday ko'rinishi bo'lishi mumkin? Bu Alloh azza va jallaning dushmanlari tomonidan musulmonlar ichiga din suratida olib kirilgan niqobdan boshqa narsa emas. Din dushmanlarining bundan ko'zlagan maqsadi musulmon ummatining dinini buzib berishdir. Dushman eng kuchli zarba beradigan nuqta hokimlar yoki amaldorlar emas, balki xalq, jamiyatdir. Mabodo ular buzg'unchi fikrlarni oldinga suradigan boshliqlarni olib kelishsa ham, bundan ko'zlangan maqsad baribir xalqni parokanda qilish bo'ladi. Din dushmanlari musulmonlarni musulmonchilikdan chiqara olsa, ularga hukmronlik qilish uchun yo'l ochiladi. Shuning uchun ham din dushmanlari asosiy e'tiborini xalqqa, jamiyatga qaratadi. Bunga juda qattiq diqqat qilish kerak. Ular bu maqsadiga erishish uchun boshliqlar yordamida yoki boshqa yo'llar orqali ham harakat qilishi mumkin. Biroq biz ham jamiyat islomiy hayotda farovon umr kechirish uchun xalq bilan hamnafas bo'lib, to'g'ri yo'lda davom etishimiz lozim. Din dushmanlari odamlar orasida ibodatlarni tark qilish, bid'at, zalolat va shu kabi gap-so'zlarni tarqatish bilan yot g'oyalarni olib kirishdi. Halolni harom, haromni halol qilib olishdi. Shu yo'l bilan bir natijaga, xudosizlik va ilmoniylikni tarqatishga erishishning eng muhim yo'llaridan biri dinni buzib ko'rsatish ekaniga guvoh bo'lish. Odamlarga dinni xunuk ko'rsatib, uni muayyan shakl bilan, muayyan fatvolar bilan o'rab olishdi. Natijada odamlar bu qanday din bo'ldi? Menga bunday din kerak emas deyishgacha borib, dinni tark qilish tomonga yuzlana boshlashdi. Natijada dinga muvofiq bo'lmagan qonunlar ishlab chiqaradigan hukumat oldida oqlovchi bo'lib berishdi. Chunki bugun voqelikda bor bo'lgan dinning ko'rinishi juda xunuk ahvolga kelib qoldi.
Afsuski bu haqiqat. Boshqa davlatlar ham dinni bunday xunuk ko'rinishda ko'rib, shu zahoti undan nari ketadi. Shuning uchun ham agar dinni o'zimizda ham, boshqa davlatlarda ham aziz ko'rsatishni xohlasak, uni chiroyli, go'zal ko'rinishda ko'rsatishga, uning davlatga va jamiyatga foyda keltiradigan jihatlariga rioya qilishga harakat qilishimiz kerak. Ana shunda dinga amal qilmaydigan davlatlar bu dinning jamiyatga foydasi katta ekaniga, jamiyatning kuchiga kuch qo'shib, razolat botqog'idan olib chiqishiga amin bo'lishadi. Din xunuk ko'rsatilsa, davlatlar unga narkotikdan ham qattiqroq xavf bilan qaray boshlaydi. Chunki davlat odamlarning o'ldirilishi, portlatilishining oldini olish bilan mashg'ul bo'lib qoladi. Buzg'unchi toifalarga a'zo bo'lib qolgan bir kishi biz vaqti soati kelganida to'satdan portlaydigan muddatli bombalar o'rnatar edik degan edi. Mana shunday xunuk ko'rinishlarga, Qur'on va sunnatni noto'g'ri tushunishdek xatarli ahvolga bizni nima olib keladi? Mazhabsizlik olib keladi. Jamiyat uchun dinni noto'g'ri tushunishdan xatarli narsa yo'q. Fisq fujurlar ham buning oldida hech narsa bo'lmay qoladi. Chunki dinni noto'g'ri anglashni zalolat deb ataymiz. Zalolat esa juda katta musibat bo'lib, kishini e'tiqodiy nuqtai nazardan kelib chiqib, odamlarni o'ldirish, hatto o'z ota-onasini kofirga chiqarish yoki o'ldirishga chorlaydi. Bunday odam o'zicha Alloh taolaga qurbat hosil qilyapman deb o'ylaydi. Mana shu harom ishlar qilib turib ham shu orqali Allohga yaqin bo'laman deb e'tiqod qiladi. Bu juda xatarli holat. Shuning uchun ham Qur'on va sunnatni faqatgina fiqhiy mazhablarni lozim tutish bilan, unga oid ilmlarni o'rganish bilan to'g'ri tushunish mumkin. Bu haqida ushbu davramizning birinchi darsida ham aytib o'tganmiz.